Yol harakati qatnashchilari diqqatiga. Respublikamiz hududida ob-havo sharoitining keskin o'zgarishi, ayrim hududlarda qor yog'ishi va avtomobil yo'llarida muzlamalar hosil bo'lishi, qalin tuman tushishi sababli avtomobil yo'llarida harakat qatnashchilari uchun bir qator noqulayliklar keltirib chiqarishi mumkin. Shu bilan birga yo'l transport hodisalari sodir etilishiga sabab bo'lishi mumkinligini inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi haydovchilardan transport vositasini boshqarish paytida ayniqsa dovon yo'llarda harakatlanishda murakkab ob-havo sharoitini hisobga olishlarini, texnik nosoz transport vositalaridan foydalanmasliklarini, zarurat bo'lmaganda tungi vaqtlarda harakatlanmaslikni, piyodalardan yo'lni kesib o'tishda o'ta hushyor bo'lishlarini, kattalardan yo'llarda bolalarning harakatini nazoratga olishlarini so'raydi. Shuningdek, sovuq ob-havo sharoitida uylarda isitish tizimidan foydalanganda hushyor bo'lishingizni eslatib o'tmoqchimiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, respublikada so'nggi yillarda kuzgi qishki isitish mavsumida sodir bo'layotgan favqulodda vaziyatlarning aksariyati is gazidan zaharlanish holatlari bilan bog'liq. Shunday ekan, is gazidan zaharlanishdan ogoh bo'ling. O'zingiz va yaqinlaringizni ko'ngilsiz hodisalardan asrang.